Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Mana bugungi 5-amaliy mashg'ulotimizni ham boshlaymiz. Bugungi ko'rinadigan masalalarimiz, demak, 3 ta masala. Demak, unumdorligi 24 metr kub soatda bo'lgan nasos zichligi bo'lgan nasos zichligi 1000 kg taqsim metr kubga teng suvni ochiq sig'imdan ikkinchi ochiq sig'imga uzatayotganda nasosning unumdorligini oshish chegarasi aniqlansin. Geometrik balandlik 5 metr, suyuqlik 40 5 mm'li quvurdan demak o'tyapti. Elektrodvigatelning quvvati 1 kW, umumiy foydalanish koeffitsienti 0,683 deb qabul qilinsin. Ishqalanish va mahalliy qarshiliklarni yengishga ketgan umumiy nafaq 9.7 metrni tashkil etadi. Demak, mana sxema tasvirlangan. Demak, sxemani ko'rishingiz mumkin. Hisoblashni boshlashdan, demak, boshlashdan oldin nasos maksimal hosil qiladigan unumdorlik va foydali quvvatni aniqlaymiz. Buning uchun oraliq hisoblashlarni bajaramiz. Suvni haydash uchun kerakli nafor hisoblanadi. Demak, mana bizga tanish formuladan, demak, 14.7 metr bo'ldi. Demak, nasosning foydali quvvati esa, demak, mana formula orqali hisoblanar ekan, demak bu esa 1205 vattga teng bo'ldi. Maksimal quvvat quyidagi formula orqali topiladi. Bu formulani orqali demak kerakli parametr hisoblanadi. Demak mana bu formulani o'zgartirish qilib, demak unumdorlik hisoblanar ekan. Demak unumdorlikni maksimal unumdorlikni hisoblash uchun demak 24 ga bo'lib 3600 ga ko'paytirsak, demak mana bunday, demak unumdorlik kelib chiqar ekan. Xo'sh, nasosni ishlatishga ta'sir etmasdan unumdorlik 1100dan 1000dan 254 barobar ortishi mumkin ekan. Shartlar bajarildi. Demak, mana talabalar mustaqil bajarish uchun variantlar keltirilgan. Demak, variantlar orqali talabalar oldingi videoroliklarimizda aytganimdek, har kim o'z variantini hisoblab, demak, model tizimiga yoki o'qituvchi havolasiga berishi kerak. Qolgan ma'lumotlarni esa masala sharhidan olasiz. Endi ventilyatorlar haqida gapiradigan bo'lsak, texnik xarakteristikalari, unumdorligi, nafor va quvvati haqida gapiradigan bo'lsa, demak, texnik parametrlariga va qo'llash sohasiga qarab ventilyatorlar ko'p qo'llanadi. Bulardan quyidagilar. Demak, unumdorlik ventilyatorlarda unumdorlik 1dan 1 million metr kub sekundgacha, demak, oralig'ida bo'lishi mumkin. Bu quyidagi formula orqali hisoblanadi. Demak, mana bu yerda demak, muhit oqimining hajmi metr kub va vaqt. Ventilyator napori bosim birgalikda ifodalanadi. Ventilyatorlarning to'liq bosimi statik va dinamik bosimlar yig'indisidan iborat bo'ladi. Demak, mana bu formulaga e'tibor qaratishingizni so'rayman. Xo'sh, mana ularning to'liq tasniflari keltirilgan. Ventilyatorning quvvati quyidagi formula orqali ham hisoblanar ekan. Demak, mana bu yerda demak, ventilyatorlarning unumdorligi bu yerda ventilyator hosil qilgan bosim va ventilyatorning foydali ish koeffitsienti tasdiqlari keltirilgan. Yuqorida ko'rsatilgan parametrlar ularning gabarit o'lchamlari, ishlayotgan vaqtdagi shovqinlikligi, korroziyada chidamliligi ventilyatorlarning ishlatishda muhim rol o'ynaydi. Demak, endi ventilyatorlarni tanlashda, hisoblashda misol masalalarni ko'rib chiqamiz. Ventilyator hisobi, demak, masalan sharti berilgan, maksimal bosimi 70 pascalga gacha bo'lgan ventilyator mavjud va u ishlab chiqarish joyi havosini almashtirishda ishlayapti. Havo almashtirish diametri o'zgarmas
quvurda amalga oshirilib, har bir metrda demak ishqalanish qarshiligi 7 paskalgacha boradi. Ventilyator so'rish quvurga o'rnatilgan bo'lib, so'rish patrubkasida o'lchash vaqtida siyraklanish demak -32 paskal va ventilyatordagi chiqish patrubkasi ortiqcha bosim 24 paskalni tashkil etadi. Bunda quvurdagi havo tezligi demak 3 metr sekundga teng bo'lib chiqdi. Havo zichligini demak 1.2 kilogram taqsim metr kub deb qabul qilinsin deb aytilibdi. Uzatish quvurining maksimal uzaytirish uzunligi topilsin deb masala shartda qo'yilyapti. Demak mana sxemasi berilgan, demak qanday joylashganligi hisoblashni amalga oshirishda birinchi demak necha metrgacha quvur bo'lishini hisoblar ekanmiz. Ventilator bosimini hisoblash formulasiga qaraymiz. Demak mana bu formulaga qaraydigan bo'lsak, buni demak so'rish va chiqish quvurdagi patrubkadagi havo tezliklari demak quvur diametri bir xil bo'lganligi uchun uni ikkalasini teng deb olamizda va formula quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi. Demak buni hisoblashlarni amalga oshiradigan bo'lsak, demak 56 paskalga teng bo'lib qoldi. Demak yuqoridagi sharoitga ishlaydigan ventilyatorning zaxira bosimi quyidagicha bo'ladi. Demak 70'dan 56 ni ayiradigan bo'lsak 14 paskal zaxira bosimimiz bo'lar ekan. Uzatish quvuri qanchalik uzaysa, undagi qarshiliklar ham ventilyator napori ham ortadi. Bundan kelib chiqib, demak ventilyator maksimal quvur ortishidagi napor chegarasini aniqlab olamiz. Demak 14 ni 7 ga bo'ladigan bo'lsa, bu 2 metrga to'g'ri kelib qolar ekan. Mana talabalarning mustaqil bajarish uchun variantlari keltirilgan. Kerakli hisoblashlarni olib, masalalarni ishlab, demak o'quv tizimiga, o'quvchi havolasiga topshirishingiz kerak bo'ladi. Keyingi masalamiz demak ventilyatorning undorligi bosimini hisoblash bo'yicha ekan. Demak mana sxema tasvirlangan. Shartni demak shartini ko'rib chiqadigan bo'lsak, ishlab chiqarish joyidan atmosfera bosimi 0.101 megapaskal ostida diametri 500 mm'lik quvur yordamida havoni P2 0.1 megapaskal bosim ostida atmosferaga chiqarilib yuborilyapti. Ventilyator unumdorligi 2000 metr kub soatiga quvvati 1.1 kilovat sarflayapti. Vanning aylanishlar chastotasi 1000 aylan minutga teng. Demak o'lchashlar shuni ko'rsatdiki, so'rish quvuridagi siyraklanish demak 60 paskalni, uzatish quvurida esa 80 paskalni tashkil etdi. Hisoblash vaqtida havo zichligini 1.2 kilogram taqsim metr kub deb qabul qilinsin. Yuqoridagilarni inobatga olib, ventilyator hosil qilgan bosim hisoblansin va ventilyator valdagi aylanishlar soni 1200 aylan minutgacha oshirganda quvvat va unumdorlik qanchagacha o'zgarishi hisoblansin deb shart qo'yapti. Hisoblashlarni amalga oshiradigan bo'lsak, quvurning ko'ndalang kesim yuzasi quyidagicha bo'ladi. Demak, o'sha mashhur formulamizni hisoblaydigan bo'lsak, demak 0.2 metr kvadratga teng bo'lib qolyapti. Ventilyator bosimini hisoblash uchun quyidagi demak havo tezligini topish kerak bo'ladi. So'rish va uzatish quvurining diametri bir xil bo'lgani uchun ularning tezliklari ham bir xil bo'ladi. Unumdorlikni hisoblash formulasi orqali havo tezligini topamiz. Demak, unumdorlik va undan demak havo tezligi topadigan bo'lsak 2.8 metr sekundga teng bo'lib qolar ekan. Shundan so'ng ventilyator bosimini topar ekanmiz. Demak, mana bosimi formulasi bilan kerakli ma'lumotlarni qo'yib hisoblasak, demak bu 145 paskalga teng bo'lib qolyapti. Aylanishlar soni o'zgarganda, demak proporsionallik qonuniga asosan, demak mana formulasi bor. Demak buni o'zgartiradigan bo'lsak, demak 2400 metr kub gacha demak o'zgarar ekan. Aylanishlar soni o'zgarganda, demak quvvatni quyidagicha
hiç nasıl onu özgergenle kuvvetinin özgarışını hem de şu formüle orkada proporsional konumuna asosla hesablayınız ve bu benim bir bütününden 9 kilovat ya demek özgarar ilgi. Kulasa kılıp aydıkken de demek 1200 ayl minutta bölgenden ventilator bozun 145 paskaldan özgarar ilgi demek 2200 metre kub saat ya kuvvet demek 9 kilovat ya belar ilgi. Demek talabalar müstakil bacarış için variantlar keltirilgen. Demek bunlarını soplab, demek bize yuvarışınız kerak bo'ladi. Mana shuning bilan 5-amaliy mashg'ulot ustiga e'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling.